Assalomu alaykum. Bugungi videomizda tomoq og'rig'ida yoki quruq yo'tal bo'lganda kattalarga ham, yosh bolalarga ham bir xil foyda beruvchi muolajani tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Uning uchun biz sutimizni qaynatib olishimiz kerak bo'ladi. Sutimiz issiq bo'lishi kerak bo'ladi. Bir katta qoshiqda to'la bo'lmagan holda oddiy slivishniy maslo qo'shdim. Uyda tayyorlangan slivishniy maslo ham bo'ladi. Va bir kichik qoshiqda toza asal aralashtiramiz. Agar kim xohlasa, bir chimdim iste'mol sodasi qo'shib yuborsangiz ham bo'ladi. Bu aralashmani yaxshilab aralashtirib olamiz. Ertalab har kuni nahorda, och qorinda 3-4 kun davomida iste'mol qilsak bo'ladi. Tomoq og'riganda, quruq yo'tal bo'lganda juda ham yaxshi foydasi bor. Va tuxumni sarig'i kerak bo'ladi. Bir dona tuxumni sarig'ini solib, yaxshilab aralashtiramiz. Ayniqsa yosh bolalarimizga ham quruq yo'talni o'ksirganda, yo'tal bo'lganda ham, kimda anginasi bo'lsa, tomoq og'rigan bo'lsa, bu aralashmani ertalab tayyorlab, bir hafta davomida 3-4 marta foydalansangiz, juda ham balg'am ko'chiruvchi, shamollashga juda yaxshi foyda beradi. Men o'zim tayyorlab iste'mol qilib ko'rganman. Natijasi bir kunda bilinadi. Sizga ham foydalanishni tavsiya etaman. Agar foydalanib ko'rgan bo'lsangiz, natijasini kommentarga yozib yuborasiz degan umiddaman. Videomiz albatta sizga foydali bo'ladi deb o'ylayman. Videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, kommentarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Videolarimiz ko'proq insonlarga foydali bo'lishi uchun do'stlaringiz bilan ulashing. Keyingi videoda ko'rishguncha barchangizga xayr, sog' bo'linglar.